قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Ulamolar aytishgan ki inson ikki narsadan iborat. Badan va ruh. Buni har ikkalasiga ham oziq berilish kerak. Har ikkalasi ham oziqqa muhtoj. Agar ikkalasini ham siz oziq bilan qondirmasangiz, bu halokatga olib keladi. Badan tuproqdan yaratilgani uchun uni oziqasi tuproqdan bo'ladi. Badanni butun oziqasi hammasi tuproqdan chiqib keladi. Bilvosita yoki vositasiz bo'lgan holatda. İnsonning ruhi Allohning tomonidan kelgan, uni oziqasi ham Allohning tomonidan bo'ladi. Allohning so'zi vahiy bo'ladi. Uni ruhi vahiyga muhtoj. Qur'onga muhtoj, dinga muhtoj bo'ladi. Agar dinni bermasa, halok bo'ladi. Badaniga ham ehtiyojini bermasa, halok bo'ladi. Badan bilan ruh ularni oziqlantirishda bir juda ham qiziq narsa borki, juda ham nozik. Ularni ikkalasini oziqlantirish bir-biriga qarshi ta'sir ko'rsatadi. Masalan, badan kuchaysa, ruh zaiflashadi. İnsan to'yib yeganda gaplar ta'sirli bo'lmaydi. Amr ma'ruf uncha ta'sir qilmaydi. Ruh kuchaysa, badan zaiflashadi. Masalan, Ramazonda roza tutganda insonning ruhi kuchayadi. Chunki ibodatda roza tutyapti. Ruh nihoyatda baland darajaga chiqadi, taqvo kuchayadi, lekin badan zaiflashyapti. Demak, bular bir-biriga qarama-qarshi ta'siri bor yani. Ruhni kuchaytiraman desangiz, badan zaiflashib ketyapti. Badanni kuchaytiraman desangiz, ruh zaiflashib ketyapti. Mana shu yerda bularni demak muvozanatga solish kerak bo'ladi. Ya'ni qanday qilinsa-ki ikkalasi ham barobar, komil tarzda mukammallikka yetsin. Mana shu joyda ilohiy ta'limotlar kerak bo'ladi. Allohdan boshqasi bunga qodir emas. Shuning uchun bashariy nizomlar bilan o'zgartirilgan, tahrif qilingan dinlar mana shu joyda adashdi. Masalan, nasroniylik va buddizm, hinduizmga o'xshagan dinlar bular insonning badanini ehtiyojini tark qilib qo'yishdi va faqat insonning ruhiga ozuqa berishga harakat qilishdi. Lekin badanni tark qilib qo'yishdi. Chunki uylanishmadi va ozuqalarni yetarli berishmadi. Natijada boshqa buzg'unchiliklar kelib chiqdi. Uylanmaganidan keyin inson boshqa bir kasalliklar, ya'ni ayolga emas, erkakka nisbatan shahvoniy hislar uyg'ona boshlandi va bundan kattaroq gunohlar kelib chiqdi. Bashariy nizomlar bo'lsa, kapitalizm, sotsializmga o'xshagan, bular insonni faqat badanini oziqlantirishdi. Lekin ruhni unutib qo'yishdi. Yana inson baxtli bo'lmadi. Inson baribir baxtli bo'lmadi. Va shuning uchun nizomlarni biri quladi, ikkinchisi qulash arafasida turibdi. Ikkalasini ham to'g'ri muvozanatga soladigan, ikkalasini ham qanoatlantiradigan ta'limotlar faqat Allohning ta'limotlari bo'lishi mumkin. Chunki Alloh yaratgan. Insonni Alloh yaratgan. Uni ruhini, badanini Alloh yaratgan. Uni muvozanatga solishi, har biriga qanchadan oziqa berish kerak, qancha miqdorda berish kerak, buni Allohning o'zi biladi. Shuning uchun inson, bashariyat agar baxtli bo'lmoqchi bo'lsa, Allohning dinidan boshqa yo'l yo'q, islomdan boshqa yo'l yo'q. Lekin buni insonlar ustida turgan nizom buni tushunishga yo'l bermaydi. Chunki ommaviy axborot vositalari bilan va boshqa insonning fikrini boshqaruv yo'llari bilan insonlarning miyasini mukammal zanjirlab tashlagan. Mukammal ko'zini bekitib manqurtga aylantirib tashlagan. Inson o'zini miyasi bilan o'yla olmaydi. Erkin fikr yurita olmaydi. Chunki uni fikrini boshqarishadi tashqarida. Televideniya bilan, boshqa yo'llar bilan, internet bilan. Inson xur shaklda tashqi ta'sirlardan xoli shaklda islom haqida tafakkur qilishga ilojisi yo'q. Ular mana shuning yo'llarini bekitib tashlashdi mukammal. Shuning uchun ham islomni agar insoniyatga yetkazmoqchi bo'lsak, mana shu o'rab turgan, ulardan haqqi yashirib turgan nizomlarni qulatish kerak bo'ladi. Haqiqiy dushman bu shaxslar emas. Bundan ham zararlirog'i mana shu shaxslarni yetishtiruvchi nizomlar bo'ladi.
Siz bitta shaxsni olib tashaganingiz bilan bunaqa shaxslar tiqilib yotibdi. Xalqni hammasi shunaqa shaxsga aylanib bo'lgan. Bittasini olsangiz, ikkinchisi keladi, u ham xuddi shu. Chunki nizom shunaqa shaxslarni yetishtiradi. Shuning uchun shaxslarni almashtirish bilan yechilmaydi masalan. Nizomni almashtirish kerak.